Mayli. Bo'pti, o'rtog'im. Hop. Yaxshi yetib ol. Voy, uzuging muncha chiroyli. Voy, taqasanmi? Вообще zo'r, hozir trendda mana shu uzuk. Bor, taqib keyin berib yuborasan, xo'p? Bo'pti, rahmat. Rosa zo'r turadi, bo'pti. Asal ekan. O'rtoq, aytishga xijolat bo'lyapman, uzugi qo'limga sal kattaroq ekanmi, qayerdadir tushib qolibdi-da. Eslolmayapman ham, topolmayapman ham. Uyda ham yo'q, ko'chada qayerdadir tushib qolgan bo'lsa kerakda. San jinnimisan? Nimaga yo'qotasan? Qaynonam 500 dollarga olib bergan manga. Ertagacha срок, oilam buzilib ketadi. Topib bergin manga. Ishim yo'q mani hech narsa bilan. Tavba qildim. Odamlarga ham yaxshilik qilib bo'lmaydi. Bor, ertagacha topib ber. Madina o'rtog'imdan so'rab tursammikan, puli bormikin? O, qalaysan, o'rtoq? O, nima gap? Manga qara, manga 500 dollar pul kerak, срочный, iltimos. Man senga bir oy ichida qilib beraman. Voy, hozir bir tiyin pulim yo'q, ishongan. Yangi uyga to'lov qiluvdik yaqinda новостройка dan. Ha, yo'q, mayli, ho'p. Ha, bolam, nima siqilyapsan? Tinchlikmi? Ona, Kamol o'rtog'imni uzugini olib turgan edim, yo'qotib qo'ydim. Katta ekan, qo'limdan tushib qolibdi, hech qayerdan topolmayapman. Qaynasi sovg'a qilgan ekan. 500 dollar pul olib kelib bermasang, oilam buzilib ketadi, deyapti. Voy, siqilma, bolam. To'yingga deb qo'ygan tillalarim bor. Yetmasa, pensiya pulim ham bor. Qo'shib olib borib berasan. Qo'y, bolam, siqilma, kasal bo'lib qolasan. Voy, Madi, nima qilyapsan bu yerda? Kamosh tug'ilgan kuniga chaqiruvmidi sani ham? Yur, birga kiramiz. Yo'q, boshqa masala bo'yicha keluvdim. Tug'ilgan kun kelyaptimi? Yur, kiramiz. Ha, keldingmi? Pul olib keldingmi? Olib keldim, mana. Bera qol tez. Ha, Madi, qarz oluvmiding? Yo'q, qarz olmagandim. Voy, mana bunaqa Kamosh uzugini olib turgan edim, tilla ekan, yo'qotib qo'ydim. O'shani pulini zo'rg'a qilib kelyapman endi. Tilla? Qanaqa tilla? Voy, Kamosh bilan birga bijuteriya do'konidan bir xil qilib oluvdik-ku, bu tilla emas. Nima deyapsan? Maniki tilla edi. Yur, kirsang kir, Madi, keyin kelarsan. Man tushunmadim, jinni bo'lib qolibdi bu Kamosh. Qo'yur, shunaqa yo'qotilgan pichoqni sop oltindan olib qolar ekan. Mayli, yaxshi o'tkazib olinglar. Do'st, do'st, qancha tashvishlardan chiqdik soppa sog'.